Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y, mana shunday bo'g'oz ishqibozlari. Do'stlar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan Muhriddin do'stimizni xonadonlariga keldik. Xo'p, mana bu yerda sotiladigan qo'ylar bor ekan. Shularning narxini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, bittada like bosib qo'yasizlar, kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bugun hafta kuniga seshanba, 18-mart. Qani bo'lmasa, biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nuriddin, maza yaxshimi? Yaxshimiz, obunachilar yaxshimisizlar, ro'zalar bilan qiynalmasdan. Xulosa, Faxriddin, birinchi partiyamizga bo'g'izlardan kelgan 10 ta. Xo'p, qisirlarimiz bor, barra qo'zlarimiz bor. Xulosa, videoni oxirigacha ko'rsin. Narxlarini o'ta chiroyli yo'lda qilib qo'yib beramiz. Arzon qilib chiqarib beramiz, a? Arzon qilib qo'yib beramiz. Xo'p, bugunga endi nechta keldi общий soni? 500 ming, 600 ming so'mdan tushadi narxlar bugun. Ko'rsataveramiz. 500 ming, 600 ming so'mdan, akalar, arzon qilib beriladi. Bitta-bitta like bosib, videoni oxirigacha ko'rib, tomosha qilaverasizlar. Xo'p, birinchi partiyalarimizga nechta? 10 dona, Faxriddin. Soni 10 dona. Mana 10 dona. Hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz. Bular endi qachon yetib keldi? Faxriddin, kecha kuni yetib kelgan bular, yetishlarini sinovdan o'tkazdik. Xudo xohlasa, uylar yetib borgandan keyin ham bir hafta sinab olishaveradi. Yemasa, ichmasa o'zimizga tan. Uylariga yetib borgandan keyin, akalar, xotirjam bir haftaga garantiyalar berilaveradi. Hammasi yirik, beli baquvvat, oyoq qo'li uzun, zo'r sovliqlar ekan. Sovliq olamiz deganlarga, akalar, tashlab qo'yasizlar. Bular hammasi bo'g'oz, a? Hammasi bo'g'oz, Faxriddin. Yoshlari qanaqa? Yoshlari hop, ikki tish, to'rt tish, bitta olti tish bor, asosan ikki tish, to'rt tish Faxriddin bular. Ikkita, to'rtta. Ha, asosan ikki tish, to'rt tish. Bo'ylarini o'lchamadingiz bular? Bo'ylari 85 плюс минус. 85 плюс минус ga ketaveradi. Ha. Oldi qachondan boshlaydi bularni endi tug'ishni? Xolos, oldi. Uzog'i 1,5 oyda tug'ib bo'ladi hammasi, Faxriddin. 1,5 oyda? 1,5 oy ba'zi tug'ib bo'ladi. Jonivorlar o'zi yelinlari osilib qolibdi. Chiroyli qilib ishlovlarni berib qo'yilibdi. Boqishga tayyor holatda. Yemni qancha bersangiz ham, akalar, ko'taraveradigan varianti. Bolani ham yaxshi boqadi, chunki enalarning beli baquvvat ekan. Xo'p, narxini nima deymiz endi bularni? Narx, Faxriddin, xudo xohlasa, videoni boshida aytdik, yo'lda qilib beramiz deb. Bizga puli qiziq, ko'rgan odam narxiga qiziqadi. Qo'ylar zo'r, lekin olamiz deganlarga tepasida ko'rib olishni maslahat beraveramiz. Kelaverishaversin, lakasini tashlab beraman, kelib ko'rib olishaveradi. Xudo xohlasa, yoltirmaydi qo'ylar, kichkina qo'ylar emas, mayda qo'ylar emas. Hammasi yirik. Hammasi zoti ham toza, qo'ylar ham normal holatda. Yuzlari ham tiniq ekan qo'ylarda. Bo'ylari ham, akalar, 85 плюс минус atrofida ketaveradi. O'zi qo'ylar aytib turibdi. Bularning ichida mayda-chuyda chakana, ariq turug'i yo'q. Xo'p, bu yerda 10 tasini bir yerga aytingchi. Faxriddin, 5 million 48 yo'q. 4,5 million so'mdan berishadi, Samarqandga yetkazib beramiz bir joyga olishsa. 4,5 million so'm. 4 million so'mdan mana. Barra qo'zi ham sotilyapti 3,5 3 million. Biz bo'g'oz qo'yib beramiz. 4,5 Ana. million so'mdan, xudo xohlasa, Samarqandga yetkazib beramiz bir joyga olishsa. 4,5 million so'mdan. 4,5 million so'mdan. 10 tasi. Ha, 48 5 million yo'q narx. Bitta sarig'i bor ekan, akalar. Bitta sarig'i bor, qora kashta. Qolgani hammasi qora kashtalardan. Qancha o'tamiz endi 4,5 milliondan? 100 dan kam berishadi. 44 dan ketdi bir joyga. Kelishtirib aytingchi. Vallahi, otangga rahmat deb qo'ysin, 4 million 400 ming so'mdan uylarga yetib boradi. Rozimiz? 4 million 400 4 ming million so'mdan. 400 ming so'mdan Samarqandga yetkazib beraman bir joyga bo'lsa, mana olishsin. 200 ming o'tib beradi. 4 million 200 ming so'mdan. 42 millionga mana 10 tasi bir yerga ketaveradi mana. Xursand bo'lib, O'sha 200 bo'lsa hali. Yo, qo'ylar zo'r, yirik, mayda-chuyda emas. Aytib turilibdi mana. Yuzlarini qaranglar ekan. So'rashmaydi barida. Ketaveradimi 4 million 200 ming so'mdan? 400 ming so'mdan 10 tasini bir joyga olsa bo'ldi. 4 million 200 ming so'mdan Samarqandga yetkazib beraman. Barakasini bersin. Bir joyga olib. Samarqandgacha. Kelishamiz lekin. Tanlab olishadigan bo'lsa. Bitta o'zini olamiz desa, kelishiladi. Kelishiladi, ha. Bitta ikkitaga kelishiladi. Olamiz deganlarga, akalar, video qilib tashlab beriladi. Video tashlab beramiz, telefonga sursin, o'tir. Yoqqan rasmga olib tashlaysizlar, u yog'i telefonda kelishilaveradi. Lekin hammasini bir yerga olamiz deganlarga undan ham yo'l qo'yib berasizmi? Telefonga bo'lsa, xudo xohlasa, qayerga o'tib beraman. Xayriga ozginadan o'tib beradigan O'tib beraman. joyti bor. Bor joy. 5 tadan bo'lib olsa ham ketaveradi. Beshtadan keyin bo'lib olishimiz ketaveradi. 4 million 200 ming so'mdan Samarqandga yetkazib beraman. To'lasa, akalar, mana bunaqa bo'lib, chiroyli bo'lib, yaltirab bo'lib qoladi. Hammasi shunaqa ekan. Xo'p, bu birinchi partiyalarimiz. Xo'p, ikkinchi partiyamizga qisirlar bor, bog'dan chiqargan. Ular qo'yamiz, xudo xohlasa. Ikkinchi partiyalarimizga Ikkinchi qisir. partiyalarimizga. Доставка lari qanday bo'ladi endi bularni? Доставка Samarqandga yetkazib beraman, bir joyga olishsa. Samarqandgacha ketaveradi. Ha, undan kelishamiz. O'zi bitta mashina yuklab berib berilaveradi akalar. Bitta obunachimizga, lekin foydani zo'r qiladigan varianti. Bo'lmasa ikkinchi partiyalar ko'rsataveramiz. Ikkinchi partiyalarimizga akalar, qisir sovliqdan so'raganlar uchun yemlaymiz deganlarga tavsiya qilaveramiz. Soni 3 dona, bitta sariq, 2 dona qora kashtanida. Endi bularni yoshlarini aytib o'tkazsak, Sariq qo'zi. Mana bu sarig'i qo'zi, Ha. Bunisi 4 tish. Buni yoshi 4 ta. 4 tish. Bunisi 6 tish. Bunisi 6 ta. Buni yemlasa ham bo'ladi baribir. Hop, Qo'chqor qo'shib bola olaman desam katta qo'ylar. Lekin chiroyli qo'ylar ekan a. Buni yemlagandan ko'ra undan bola olgani yaxshi baribir. Bir martadan bola olib turib, keyin go'sht yo'nalishiga. Qo'chqor qo'shib o'zim bola olaman degan odamlar bo'lsa, mana shuni olib qo'shsa bo'laveradi. Xo'p, uchtasini qanchadan beramiz endi narxini? Uchovi bir yerga. Qayerdan buni uchovini bolalarni aytaman, bir joyga olishadigan bo'lsa 3 million 8 ming so'mdan. Hop, Toshkentga yetkazib beraman. 3 million 800 ming so'mdan. Toshkentga yetkazib beraman. Metrda qo'ysa 80 turib beraveradi. Sarig'i 80 chiqadi, qo'zisi. Hop, Mana ikkalasi 85 xotirjam chiqaveradi ikkalasi. 3 million 800 ming so'mdan. 800 ming so'mdan Toshkentgacha доставка si bor. Telefon bo'lsa, xudo xohlasa, xayriga o'tib beraman. Xayriga ozgina deb o'tib beradigan joytilar bor. Lekin buni semirtirgandan ko'ra shu qo'chqorim bor, zo'r. O'zi holati yaxshi. Holati ba'zi qo'chqor bo'lsa, ba'zi qochaveradi mana shu. Xotirjam. O'zim bola olaman, tarbiya qilaman degan akalar bo'ladigan bo'lsa, bo'laveradi mana shu. Qisir so'riqdan so'ragan akalarimiz uchun mana soni 3 dona. O'zi bitta obunachimizga ketaveradi mana 3 million 800 ming so'mdan kelishtirib beradigan joytilari bor. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bu ikkinchi partiyalarimiz. Bundan keyingi qanaqalar? Mana o'zlarimiz bor. Bo'lmasa o'shalarni ko'rsataveramiz, a? Ha. Endi akalar, barra qo'zilardan so'raganlar uchun soni 5 ta. 5 dona Faxriddin. Nechta qo'chqori bor bularni endi? Bir dona qo'chqor bor, mana bu qorasi qo'chqor mana. Mana birisi qo'chqor. Polvoni qo'chqor. To'rttasi irg'achi. To'rttasi irg'achi. Uzoqroq bola olib ko'paytirib yuramiz degan akalarimizga. Mana buni qo'chqori. Soliqlarga qo'shib ko'paytirib yurishaveradi. Ha, demak katta-katta bo'lib qoladigan variantida. Yosh oyliklar. O'sha uylari 3,5 4 oylik oy. 3,5 4 oylik atrofda. Ha. Bularda yeb-ichari sinovda Bir o'tdimi? hafta sinovdan o'tkazib olishaveradi. Uylarga yetib boradigan bir hafta. Bir hafta sinab olishadi. Narxi xudo xohlasa 5tasini bir yerga, mana. 2,5 million so'mdan ozgina kami bor. Nech pul? Kelishtirib aytaveram Yuzdan mana. kam berishsin. 24dan bir joyga. Yana deysiz-chi, o'tib ber Bo'ldi deysiz. bering. 23dan bir joyga Toshkentgacha доставка si oldi. Barakasini bersin, mana. 2 million 300 ming so'mdan Toshkentgacha. Доставка si bor. Samarqanddan telefon qilsa ham ketaveradi. Telefon qilsa kelishamiz. Telefon qilsa qo'yinki ishlari bitadi. Xo'p, Bo'ylari 70 plus. Bo'ylari 70 plus, a? Ha. Gap yo'q. Endi bugungi videolarimizga shularmi? Hozircha shular. So'raganlar uchun topib berilaveradi. Telefon qilishaveradi, ha, topib beraveramiz. Faxriddin. Akalar, keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Bitta-bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar.